assalomu alaykum azizlar mana fabelik kompaniyasining biologik faol qo'shimchalari haqida sizga ozgina ma'lumot bermoqchiman biz oilaviy hamma mahsulotlardan foydalanib ko'rdik bular juda ham foydali va juda ham tanamiz uchun kerakli mahsulotlar birinchi sizga tavsiya qilmoqchi bo'lganim immuniti damlamalari bu damlamalarimiz o'n besh olti nomi immunitet fitopolis mana bu tabiiy mahsulot tabiiy tə, o'tlardan tashkil topgan mahsulotimiz ichida 21 ta qadoqlangan pachkachalarimiz bor bu pachkachalarni 250 ml suvga solib damlab ichasiz bu shamollashlarni oldini oladi tanangizda immunitetni oshirib beradi buni juda judayam yaxshi ko'rib iste'mol qilamiz choy sifatida oddiy e, kunda künlə, kunlik davomida ichib yurishingiz mumkin keyingi mahsulotimiz omiga uch olti to'qqiz bu judayam farzandlarimiz uchun o'zimiz uchun foydali mahsulot buni ichida 60 dona kapsulasi bor artikli 15722. E, farzandlarimiz immuniteti oshish uchun shamollashlari shamollamasliklari uchun bu juda ham yaxshi mahsulot va ichida mana bunday kapsulachalar mavjud judayam yaxshi mahsulot bunda oilaviy ichamiz farzandlarim o'zim hattoki umuman shamollaganim yo'q keyingi mahsulotimiz blue chernika plyus mahsuloti üçü o'zim o'qituvchi bo'lganligim uchun ko'zimdan ozgina shikoyat bo'lgani uchun chernikani tanladim bu ko'zni зренияlarini yaxshilaydi xotirani ham tiklashga yordam beradi bitta pachkani ichib tugatdim va bundan judayam yaxshi foyda topdim buni artikli o'n besh uch yuz to'qson besh ichida oltmish dona tabletkalar bor va har biri yuz foiz tabiiy mahsulot bir oyga bitta bir kurs lehenyaga yetadi